Bu şunday hakikat ki, insan bunu inkar kılamıyor. Hop, birinci bekat haqida gaplashamiz. Birinci bekat, onaning qorni. Qorong'u, tor, zulmat, üç zulmat içida bola onaning qornida 9 oy rivojlanadi. Agar shu chaqaloqqa aql berib ixtiyor berilsa, xalos qilaydi. Chiqishni xohlaysanmi onaning qonidan desa, yo'q deydi. Chunki bu onaning qorni ekanligini bilmaydi-da, shuni dunyoda biladi-da, boshqa narsani ko'rmaganda. Xuddi biz dunyodan chiqishlikni xohlamagandek. Endi qachonki onasining qonidan so'ralmasdan chiqarlar ekan 9 oy to'lganda, yig'lab o'ldim deb chiqar ekan. Yig'lab dod deb chiqar ekan. Chiqsa, hayot endi boshlanibdi. Endi bunga onaning qoniga qaytib kelasanmi desa keladimi? Bu birinchi bekatga hech kim bizdan so'ramasdan Alloh taolo hikmati bilan joylab qo'ydi. Chiqishlikni ham bizdan so'ralmadi. Endi ikkinchi bekatga keldik. İkinci bekat shunday bekatki, bu eng asosiy bekat. Chunki biz aytgan 4ta bekatda 3tasida insonga ixtiyor hech qanaqa berilgan emas, insonda ixtiyor yo'q. Faqat ikkinchi bekatda, ikkinchi astonatkasida jannatni biletini olishlik yoki jahannamni biletini olishlik ixtiyor qo'lida turadi. İkinci bekat qanaqa bekat? İkinci bekat siz bilan biz o'rganib qolgan, yashab, ulfat bo'lib qolgan, vatan solgan, xotin olgan, bola ortgan, biz o'rganib qolgan dunyoyimiz. Va bu asosiy bekat deyapmiz. Sababi hali hisob-kitob yo'q, hali amal qilishlikka imkoniyat yo'q. Bu bekatlarni qaraydigan bo'lsangiz, har bekat o'zidan avvalgi bekatdan ko'ra kengroq, kattaroq, yashash muddati uzunroq. Xo'p, onaning qonida 9 oy yashasa bola. Dunyoga chiqqanda 60 yil, 70 yil yashaydi. Taqqoslasangiz 9 oy bilan 70 yil o'rtasida farqi bormi? Nima endi 9 oy? Mana hozir 9-chi oyda turibmiz. 9 oy o'tib ketibdi 2008-yil kelgandan keyin. Endi keyingi bekat qabrda oladigan bo'lsak, insonning 70 yillik hayoti yer ustida, qabrda oldidagi qiyomatgacha yotishligini oldida xuddi dunyodagi hayotingizni onaning qonidagi 9 oyga o'xshatsa bo'ladi. Har bitta bekat o'zidan burungi bekatdan ham keng, ham yashash muddati uzoq, ne'mat va rohatlari ham ziyoda bo'ladi.